9 yil Rossiya Federatsiyada o'qigan vrachning oldiga keldim. Endi yurak to'g'risida, davlena to'g'risida, sahar to'g'risida muammongiz bo'lsa, endi qutulayotgan payti keldi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanday? Yaxshimisiz? Salomatsizmi? Yaxshi. Bu yoq kim bo'ldi? Bu bemorimiz mana shu nimaga kelgan, konsultatsiyaga kelgan. Ana endi sizlarda doktorlarda adresi qayerda, nima to'g'risida lecheniya qilasizlar? Faqat yurakmi yoki davlenami, saharmi? Yo'q, bizniki assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz bilan doktor Mahmud Ergashev. Biz mana shu Dushanbe shahrida birinchi Sovetskiy kasalxonasida ishlaymiz. Bizning ishimiz asosiy mana shu yurak muammolari bo'yicha. Yurakda masalan davleniya baland bo'lsa, yurak qon tomirlari masalan mahkam bo'lgan bo'lsa, ana shularni ochib, avval koronagrafiya qilib, tekshirib, stent qo'yib, mana shunday yurak ishemiya va infarkt kasallaridan saqlashimiz mumkin. Sizlarda keyin bergan stent, shunday jatib lecheniya olayotgan palata hammasi bormi? Hammasi bor. Birinchi keladi EKG, echo, treadmill hamma testlarni qilgandan keyin xudo xolasa angiografiya qilinadi. Shu angiografiyada agar shu odamga stent kerak bo'lsa, keyin qilinadi. Shu apparatlar qayerdan kelgan? Bu apparatlar hammasi amerikanskiy apparatlar. Keling shu bir ko'rib o'taylik. Bu yer nima to'g'risida endi doktor? Ber pultavoy mana shu operatsiya qilayotganimizda bemorni hech taborlar shu yerdan o'tirib живой ko'rishi mumkin. Shu yerdan o'tirib ko'rish. Shu yerdan o'tirib ko'radi. Jiring esa shu operatsiya joyini ko'rsat. Ana bu yer nima to'g'risida? Bu mana shu sizlarga aytgan apparat, mana shu apparat yordamida yurak qon tomirlarini biz tekshiramiz va mana ko'rib turgan monitorlarda aniq bo'ladi. Bu apparatlar qayerdan kelgan? Bu apparatlar Amerikadan kelgan. O'shaning uchun mana shu nimalarda, ekranlarda ko'rinib, o'zim shu operatsiyalarni. Telefon nomeringizni bir aytib o'tsangiz. Telefon nomerimiz 908 85 10 11. Adresimiz Dushanbe shahrining 1-Sovetskiy kasalxonasi.